السلام عليكم ورحمة الله مسلمان برادران قريلا بس مدينة منورة كرمستان أولدن 10 كيلومتر من قريلا يول قريلا بيغ دايم ويلار يوك سوان فقط تغلق مانا بو ما چت قريلا سبحان الله حاضر مسلقة شنو بتفصل عيت بيرما إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله مسلمان برادران ربمزگه حمد سنالر بسن و پیغمبرمز محمد صلی الله علیه و سلمگه صلواتلر بسن. مسلمان برادرلارم من حاضر مدینه گه کردگان جایده 10 کلومتر دن که مدینه منوره بلده. مسلمان برادرلارم حقیقتنم مدینه فضیلتم اسلام دینه نعمتم سعودی عربستانده اسلام دینه کده بار خیرم قولشتری میکن کب مسلمان برادرلارمز umraga hajga kelganda Madinai Munawvaradan Makkaga borsa yo Makkadan Madinai Munawvaraga kelsa odamlar avtobuslarda kelsa 200-300 km joylarda dam oladigan joylar bor. Ya'ni kimlar moshinni to'ldiradi benzinga, kimlar kirib ovqatlanadi, o'shlarda chiroyli masjidlar bor. Tahorat hamma sharoitlari bor. Lekin subhanalloh men bir narsani guvohi bo'ldimki mana hozir mana bu masjidni qaranglar. Mana shu yerda bitta inson solih odamlar musofirlar uchun qurgan oddiy masjid. Buni qaranglar. Odamlar kirib, bemalol kirib namoz o'qisa bo'ladi. Mana qaranglar. Alhamdulillah Allohni bergan ne'matiga shukr. Buni qaranglar. Mana masjid. Mana bu yerda Qur'oni Karim. Agar kim namoz o'qisa tozalayman desa mana shupurgisi ham bor. Kim mana tozalab, fisabilillah tozalab ketadi. Mashaalloh. Qur'onlarni hech kim o'g'irlamaydi. Mana Qur'oni Karimlar turibdi. Alhamdulillah Qur'oni Karim. Gilamlar turibdi. Mana qaranglar. Suv yo'q. Mana buni ko'rsalaring, suv tahorat xonani qilib qo'ygan. Lekin mani qiziqtiradigan narsa, mani qiziqtiradigan narsa nima? Mana shu suvni kim to'ldiradi hech kim bilmaydi. Shunaqa solih odamlar borki suvni o'zlari to'ldirib ketadi lekin aytmaydi. Mana tahorat xonasi to'ratadigan joylar qaranglar. Sahro, uy yo'q, magazinlar yo'q. Alhamdulillah qaranglar musulmonlar. Men bu gaplam O'rta Osiyoni yomonlamayman. Alhamdulillah men o'sha yerda tug'ilganman, vatanim. Lekin aytamanki inshaalloh bizda ham shunaqa odamlar chiqadi, masjid quraydigan, ya'ni Alloh yo'li uchun mashina qilaydiganlar bo'ladi. O'shaning uchun subhanalloh men hayron qoldim. Mana bu yerda islom dinini hidi bor. Sizlar ham sabr qilinglar, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Hurmat bilan Baxtiyor Qaramxon o'g'li, xos sizlarga Madinai Munawvaraga kiradigan yo'ldan. Assalomu alaykum va rahmatulloh.